Qalay, qo'yib bergan vinirimiz yoqdimi sizga? Doktor, man oqroq xohlovdim. Biza kelishgan rang emas edi bu. Sizda ham shunday bo'lganmi? Ya'ni siz vinir uchun rang tanlagansiz, lekin tishingizga o'rnatilgandan keyin esa u ranglar umuman boshqacha tusga kirib qolgan. Bu muammo faqatgina laboratoriya xatosi emas, balki eng muhim narsa, ya'ni tishlarning rangi, tabiiy rangi qanday rangda bo'ladi? Vinirlar o'sha tishlaringizga qanday rangdagi sementga qotiriladi va eng muhimi, vinirlarning o'zini qalinligi qancha bo'ladi? Mana shu muammolar hal qilsagina, siz xohlagan va siz boshida tanlagan vinir rangi tabiiy va go'zal bo'lib chiqishi mumkin. Agar siz go'zal, tabiiy, lekin eng muhimi, funksional bo'lgan vinir qo'ydirmoqchi bo'lsangiz yoki qachonlardir vinir qo'ydirgansiz, lekin sizga estetik jihati yoqmayotgan bo'lsa, unda men sizga o'zimni professional vinir xizmatlarimni taklif qilaman. Kamina Farhod Usmonov, 10 yildan ortiq tajribaga ega bo'lgan estetik vrach stomatologman. Hozirgacha 100 dan ortiq bemorlarimizga tabassumlarini aynan vinirlar orqali go'zal qilib berganmiz. Agar sizga ham vaqtingizni, pulingizni tejaydigan va eng muhimi, odamlar orasida o'zingizga bo'lgan ishonchni oshiradigan tabiiy, go'zal va eng muhimi, funksional, ya'ni ishlaydigan vinir xizmatlari kerak bo'lsa, konsultatsiyaga yoziling.